o'zbekiston qishloq xo'jaligida yangi tizim klaster joriy etilganiga hali ko'p bo'lmadi ammo qisqa vaqt ichida fermer va klaster munosabatlarining bu ko'rinishi samarador ekanini ko'rsatdi endi paxtaning manfaatdor egasi bor edi u oh, darhol hosildorlikni oshirish yo'llarini izladi yangi texnik vositalar sotib oldi ekin plantatsiyalarini yiriklashtirdi mehnatga haq to'lash erkin oshkora va oybay ishbay amalga oshirildi natijada masalan birgina farg'ona viloyatida so'nggi 5-6 yilda o'rtacha paxta hosildorligi 10-12 sentnerga o'sdi fermer xo'jaligi ham dehqon ham salmoqli pul ko'rdi har qanday yangilik mutlaqo mukammal bo'la olmaganidek, klaster tizimida ham qator kamchiliklar ko'zga tashlanib qoldi avvalo shartnoma shartlari ijrosi fermerga mahsuloti uchun to'lovda oqsash ekishda nav tanlash kabi muammolar yig'ilib qolgan edi prezident shavkat mirziyoyev o'tkazgan kengaytirilgan video selektor yig'ilishida shu kabi masalalar muhokama qilindi va aniq tahlilga asoslangan topshiriq hamda tavsiyalar berildi farg'ona viloyatidagi rus o'zbek teks paxta to'qimachilik klasteri rahbari dilshod hamdamov bu anjumandan olgan taassurotlarni bizga gapirib berdi bir narsaga amin bo'ldimki hali beri e, klasterlarda qiladigan ishi juda ham ko'p ekan birinchilardan bo'lib klaster bo'lib shakllangan bo'lsak bizda ham kamchiligimizni ko'pligini mana anglab yetdik prezidentni haqligi shundaki e, fermerlar bilan hisob kitobni vaqtida amalga oshiradigan bo'lsak fermerlarni ishonchi mustahkamlanadi bizda ikki ming yigirma ikkinchi yilda ikki e, yuz yigirma milliarddan ortiq e, fermerlarga to'lov amalga oshirildi 2023 yil ham mana 21 ming tonnadan ortiq paxta xomashyosini qabul qilgan bo'lsak buni ham deyarli to'lovlarini amalga oshiryapmiz shunday munosabat o'rnatildiki 2024 yildan uh, har bir fermer uh, uh, viloyat miqyosida xohlagan klaster bilan uh, futures shartnomasi tuzish imkoniyati yaratildi bu uh, klasterlarda uh, fermerlar bilan uh, yanada munosabatlarni ko'rib chiqishga majbur bo'ladi rus o'zbek teks klasteri bu yil 7000 tonna paxta tolasi ajratib oladi buni 100% o'zimizda qayta ishlaymiz to'quv bo'yoq hamda tikuv sexlarimiz ochilish arafasida 2024 yilga 30 million dollar eksport qilishga imkoniyatimiz yaratiladi selektor yig'ilishida prezident qo'ygan vazifa va barcha tavsiyalarni shu kundanoq farg'ona viloyatida amalga oshirishga kirishdilar klasterimizda 5700 ming gektar maydonga paxta hosili yetishtirilgan bo'lib o'tgan yili bu ko'rsatkich 36 e, olti sentner bo'lgan bo'lsa bu yil bu yilga 40 sennerdan oshirildi lekin bu hosildorlik umuman bizni qoniqtirmaydi chet eldan urug'lar olib kelishga ruxsat berildi bu yerda 70-80 sennerlik urug'lar bor ekan agar 2024 yilda biz ham xuddi shu urug'lar navlaridan ekib yuqsak hosildorlikka erishishga harakat qilamiz